Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Wal aqibatu lil muttaqeen. Was salatu was salamu ala khayri khalqihi Muhammad. Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aziz din kardeşlerimiz, sizlerine, barchalaringizni dillarimizga surur bo'lib, quvonch bo'lib kirib kelayotgan Ramazon hayiti bilan tabriklashga ijozat etgaysiz. Alloh subhanahu va taolo bu bayramni hammamizga quvonch, baxt, saodat, xayr baraka bayrami bo'lishini nasib etgan bo'lsin. Alloh subhanahu va taologa beadad shukrlar bo'lsin kim Ramazon oyi ro'zalarini iymon bilan, e'tiqod bilan, savob umidida tutishimizga nasib qildi. Bu oyning kunduzlarini ro'za tutish bilan, kechalarini bedor bo'lib, taroveh namozlarida, xatmi Qur'onlarda, Allohning zikrida o'tkazish vaqtini berdi. Allohning o'ziga beadad shukrlar bo'lsin kim yildan yilga Ramazoni sharifni kutib olish, bu oyning ibodatini yaxshilab ado qilish, unda siz bilan biz ojiz bandalarga berilgan qulay fursatdan gunohlarni mag'firatini so'rab qolish, Alloh subhanahu va taolodan ajr, savob hosil qilish va Ramazon-i Sharifdan ko'zlangan buyuk maqsadlarni yuzaga chiqishi tobora yaxshilanib bormoqda. Hajmi va sifati yuqoriga ko'tarilib bormoqda. Bu hammamiz uchun quvonch boisidir, shodi xurramlik boisidir. Buyurgan Ramazon ayniqsa ana o'sha yuqorida aytilgan narsalarda juda ham yaqqol namoyon bo'ldi. Katta kichik, yosh qari, ulamolar, imom domlalar, boshqalar buyurgi Ramazonning shukuhi, fayzi, barakoti odamlarimizga ta'sir doirasi har yilgidan bir necha marta yuqori darajada bo'lganligini ta'kidlanmoqda. Alhamdulillah. Yozni chillasi bo'lishiga qaramay, issiq bir mavsum bo'lishiga qaramay, mo'min musulmonlar qahramonlik ko'rsatib, mardonavorlik ko'rsatib, Alloh subhanahu va taoloning amriga bo'ysunish, to'atda bo'lish namunalarining go'zal tarzda yuzaga chiqishiga sababchi bo'ldilar. Ixlos bilan roza ibodatini ado etdilar va kechalari ham ibodatlarda bo'lib, nihoyatda go'zal bir natijalarga erishdilar. Masjidlarimizga qilgan ziyoratlarimizda ana shu holatlarni takror-takror ko'rdik. Har yilgidek bu yil ham Ramazon oyi bo'yicha turkum ilmiy-ma'rifiy suhbatlar o'tkazdik. Bu suhbatlarni bu yilgi nomini Qur'oni Karim oyatidan olib, Allohning zikri bilan qalblar orom topir degan sarloha ostida olib bordik. Alhamdulillah, qayerga borsak ham, ha Toshkent shahrida yoki Toshkent viloyatida, Farg'ona viloyati, Andijon va Namangan viloyatida bo'lsin, qayerda bo'lsa ham juda katta bir bayram ruhini shohidi bo'ldik, guvohi bo'ldik. Xalq ommasi Ramazonning orziqib kutib olganlari va bu oyning fayzidan, barakasidan ko'proq foyda olib qolish uchun himmat qilayotganlari, g'ayrat qilayotganlarini guvohi bo'ldik. Qaysi masjidga borsak, u masjidni moddiy obodonligidan, ko'rkamligidan, go'zalligidan, pokizaligidan ko'zlarimiz sururga to'lsa, masjidni to'ldirib ibodat qilayotgan mu'minlarning iymon darajasidan,
ko'zlaridan porlab turgan iymon nuridan, taqvolaridan, ixloslaridan qalblarimiz sururga to'ldi. Ularning hammasi juda katta bir quvonch, juda katta bir sururning boisidir. Hamma yerda insonlar Ramazon sharifdan bog'oyat xursand ekanliklari, bu g'animat fursatdan foydalanish uchun harakatda ekanligini ko'rdik. Mo'min musulmon insonlarni ibodatda qilayotgan g'ayratlari ko'p yaxshilik, barakotni alomati hisoblanadi. Mana o'sha holatlar bizni nihoyatda xursand qildi. Alhamdulillah, suhbatlarimiz juda yaxshi bir tarzda o'tdi. Alloh subhanahu va taolodan bu yerda aytilgan gaplarni elimizga em bo'lishi, o'shandan bir manfaat olishimiz, bu dunyomiz, oxiratimiz uchun xayr baraka bo'lishini tilab qolamiz. Shu bilan birga Ramazon oyi, mehr shafqat oyi, do'stlik birodarlik oyi, xayr ehson oyi o'laroq mo'min musulmonlarga juda katta ta'sir ko'rsatdi. Bu ma'nolarni biz iftorlik marosimlarida guvohi bo'ldik, ko'rdik, ishtirokchisi bo'ldik. Bular ham hammasi avvalgi aytganimizdek yaxshilik alomati, xayr baraka alomati bo'ladi. Shu qulay fursatdan foydalanib, buyurgan suhbatlarimizni uyushtirishda yordamchi bo'lgan davlat idoralari, rasmiy doiralar, masjid imom domlalari va hay'ati a'zolari va bu ishni amalga oshirishda yordam bergan har bir insonga chin qalbimizdan tashakkur aytamiz. Ularni ko'rsatgan himmatlari uchun, g'ayratlari uchun Alloh taolo ajr savoblarini ko'paytirib berishini so'rab duolarda bo'lamiz. Shuningdek, bu hodisalarni, suhbatlarni suratga olish, ovozga yozish, xalqqa yetkazish, internet orqali barcha muxlislarga yetkazish uchun harakat qilgan azizlarimizni hammalariga chin qalbdan tashakkur izhor qilamiz va bu azizlarimizni haqlariga duo qilamizki, doim shunga o'xshash xayrli, barakotli, yaxshi ishlarda xizmat qilib, xalqimizning duosini olib, Robbimizning roziligini topishlarini nasib etsin. Mana orzu qilib kutgan Ramazon ham bir pasda o'tib, oxirlab qoldi. Endi hayotimizdagi buyuk hodisalardan biri bo'lgan Ramazon bayramiga tayyorgarlik ko'ryapmiz. U bayram ham yetib keldi. Alloh taolo bu bayramni barchamizga baxt bayrami, saodat bayrami, xayr baraka bayrami, ibodatlarimizni hosilini to'playdigan, gunohlarimizni mag'firat bo'lishi nuqtasi deb e'tibor qiladigan vaqtimiz keldi. Alloh bu bayramni doimo yaxshilik bilan o'tkazishimizda o'zi yordamchi bo'lsin. Yana bir bor, siz azizlarning barchalaringizni kirib kelayotgan Ramazon bayrami bilan chin qalbdan samimiy tabriklayman. Alloh taolo bu bayramni bizga baraka, mag'firat, yaxshilik, do'stlik, birodarlik, tinchlik, omonlik bayrami bo'lishini nasib etsin va barchalarimizni qayta-qayta shunga o'xshagan mavsumlarga, Ramazon mavsumlariga, Ramazon bayramlariga erishishimizni o'zi ta'minlagan bo'lsin. Va oxiru da'va una alhamdulillahi robbil alamin. Va assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.